Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz avvalgi darsni yana mustahkamlash bo'ladi. Avvalgi darsda men tushuntirib o'tdim. Ana endi muallifning o'zlari ham yana batafsil tushuntiradilar. Alloh rozi bo'lsin muallifdan. Duo qilib qo'yasizlar. Ularning ilmlaridan ham biz ham bahra olaylik va qiyomatgacha ularning mana shu kitoblari o'qitiladigan, darsiy qilinadigan va ko'p-ko'p sharhlar yoziladigan bo'lsin. Xo'p, yuqorida bayon qilingan kalimalarning shakllari va ma'nolari deyaptilar. Ya'ni avvalgi darsda biz ishtiqoq bayonini o'tdik. Ya'ni ism ikki qismga bo'linadi: ismi jomid va ismi mastar. Ya'ni turlanmaydigan ism va ismi mastar turlanadigan ism. Ana shu ismi mastar turlanadigan ismdan 12 ta narsani yorib olamiz dedilar-da. Mozi, muzori, ismi fa'il, ismi maf'ullarni aytdilar, lekin biz yoniga ma'nosini qo'shdik. Ular ham mana bu yerda ma'nosini qo'shib aytadilar. Fe'li mozi nima edi? O'tgan zamon fe'li. Doraba urdi degani. Bir erkak kishi o'tgan zamonda eslab qolamiz. Doraba urdi bir erkak kishi. Chunki haligi keyingi darslarda o'tiladi. Masalan, dorobat Dorabat urdi bir ayol kishi bo'ladi bu. Doraba urdi bir erkak kishi, dorabat urdi bir ayol kishi o'tgan zamonda bo'ladi. Fe'li muzori hozirgi kelasi zamon fe'li yadribu uradi bir erkak kishi kelasi zamonda mana. Yadribu bir erkak kishi, shunisini eslab qolamiz. Tadribu keladi mana uradi bir ayol kishi yoki urasan sen bir erkak ma'nosi beriladi. Yo'masan Yadribani bo'ladi masalan, yadribani uradi ikki erkak kishi. Uni o'tamiz inshaalloh keyingi darslarda. Demak, fe'li muzori degani hozirgi kelasi zamon fe'li. Bu o'rinda dorban urmoq mastardir deyaptilar. Ya'ni bu o'rinda dorban urmoq mastardir. Ya'ni mana bu doraba yadribuning asli dorbun bo'lgan, ana shu dorbundan deyaptilar. Doraba yadribun yasalgan deyaptilar. Buni avvalgi darsda aytdim. Bu o'rinda dorban urmoq mastardir. Ya'ni shu mushtoqlarning manbaidir deyaptilar. Ya'ni mana bu doraba yadribu mushtoq. Yorib olingan narsalar. Bularning asli deyaptilar, dorban deyaptilar. Ismi fa'il mana. Fa huwa doribun. U uruvchi degani. Doribun uruvchi. Avvalgi darsda o'tdik. Ismi maf'ul madrubun. Faqat tanvin beramiz-a. Doribunda oxirda tanvin qilamiz. Shuni eslab qolamiz. Doribun bo'lib bu yerda tanvinsiz bo'lib qoldi. Doribun bo'ladi. Eslab qolamiz. Uruvchi degani. Maduru bunda ham oxirda tanvin bo'ladi. Nadu urubun. Ismi maf'ul, ya'ni urilgan, zarba yegan bir erkak kishi bo'ladi. Agar zarba yegan bir ayol kishi demoqchi bo'lsak, maduru batun qilamiz. Mana bularni sarf ilmi o'rgatadi. Fe'li jahd lam yadrib urmadi bir erkak kishi o'tgan zamonda. Lam yadrib urmadi. Fe'li jahdning ma'nosi nima edi? O'tgan zamonda bo'lmagan fe'l. Urmadi. Fe'li nafi la yadrib urmaydi, ya'ni kelasi zamonda bo'lmaydigan ish bu. Kelasi zamonda. Bu o'tgan zamonda bo'lmagan fe'l, bu kelasi zamonda bo'lmaydigan fe'l. Urmaydi bir kishi kelasi zamonda. Amr hozir, ya'ni yoningizdagi ikkinchi shaxsga buyruq fe'li. Idrib urgin sen bir erkak kishi. Ana endi urgin sen bir ayol kishi bo'lsa idribi bo'ladi. Idribi bo'ladi. Mana idribi urgin sen bir ayol kishi degani. Ya'ni arab tilida ikki xil jins bor, o'tdikmi, o'tmadikmi? Biri muzakkar, biri ikkinchisi muannas. Muzakkar erkaklarga dalolat qiladi, muannas ayollarga dalolat qiladi. Ya'ni muzakkar muskoy rod, muannas jinskiy rod. Demak, idrib urgin sen bir erkak kishi ikkinchi shaxsga buyruq fe'li. Idribi urgin sen bir ayol kishi. Uni o'tamiz batafsil qilib, batafsil inshaalloh. Amri g'oyib uchinchi shaxsga buyruq fe'li bu. Li yadrib yana tepasida bor. Mana qo'ydim. Ursin u bir erkak kishi, Nahi hozir qaytarish. La tadrib urmagin sen bir erkak kishi. Qaytarish fe'li. Madribun ismi zamon va makon, o'ninchisi urmoq vaqti va o'rni, o'rin payt kelishigi deyaptilar. Ismi olat midrobun urush asbobi. Masalan, kaltak, uni avvalgi darsda o'tdik. Adorobu uruvchiroq
İsmet Afzil 12. Yeni şeriklerden koru fiilini artık bacar uçurak. Mene. Adarabu uru uçurak. Bugün dersim şunla ibara. Şunu ziyet edin. Wallahu a'lamu bis-sawab.